Mening ismim Hamidov Sardor, yoshim 18 da. Men Avtomaster Suz o'quv markazida o'qiyman. Mening ismim Zarif, men Bo'stonliqdan kelganman, yoshim 17 da. Mening ismim Karim Bekzod, men Namangan viloyati Shu shahridan kelganman. Avtomobillarga kompyuter diagnostika qo'yish yo'nalishi bo'yicha o'qiyman. Men Avtomaster o'quv markazida avtoelektrik yo'nalishida o'qiyman. Men Avtomasterda kompyuter diagnostika sohasi bo'yicha o'qiyman. 1,5 oy ichida men svicha, provoda, bobina, injektor tozalashlarini, zaslonka tozalashlarni o'rgandim hamda ko'plik sistemalarni almashtirishni o'rgandim. Amaliyot paytlarimizda ko'chadan mijozlarimiz kelishadi har xil kasalliklar bilan. Men ularga maxsus diagnostika qurilmalari yordamida datchiklarni, perimetrlarni ko'rib, holatlarni aniqlab, ошибкаларni o'chirib, bartaraf qilib beraman. Men oz muddatda Magicar ulashi, oddiysini, dominant ulashi, treyler qo'yishi, fara qo'yishi, shumka qilishi, shunga o'xshagan narsalarni o'rgandim. Biz 1 oy davomida avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish, ya'ni cheklarni o'chirish, injektor tozalash, PAD-9 da ishladik, datchiklarni tester yordamida o'lchash, zaslonkani yuvgandan keyin EEPROM tashlash, programma qilishlarni o'rgandik.